Aziz o'rtoqjonlar, opa singillar, juda ko'pchilik toshli o'tibetlarga kiyishga двойка ngiz bormi, opajon, degan osinalarimiz uchun mana shunaqa asal toshli двойка larimiz keldi, opalar. Ko'ryapsizlar, qo'llari ham mana shunaqa необычный, shimlari ham shunaqa toshli qilib tikilgan asal двойка larimiz keldi. Materialimi лёновый холодок, opalar, ya'ni muzdekkina, ertak chillalarda ham kiyib ketaveradigan asal двойка larimiz ketdi. Yaqinroqdan ko'rsatamiz. Ushbu двойка mizni yosh opa singillarimizdan tortib yoshi katta opa singillarimizgacha kiyib ketaverasizlar, chunki ranglari ham hozirgi трендовый ranglarda. Bu shimi, opalar, shimlari ham shunaqa toshli qilib tikilgan. Narxi atigi 250 000dan, opajonlar. Endi mana bu rangligi nima deysizlar? Mana bu ranglarni qaranglar. Eng богатый dollar rangi nima deysizlar? Qaranglar, kiyasizlar-yu, yarashib ketaverasizlar. И mana bunaqa rangi, opalar, atigi 250 000dan, 48dan 54gacha razmerlar.